Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar, kanalimizga xush kelibsiz. Videoni ko'rishdan oldin kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. 17 fevral kuni amalda bo'ladigan valyutalar kursi bilan tanishing. 1 AQSh dollari 12.191 so'm 30 tiyin bo'lib 29 so'm 68 tiyinga arzonladi. 1 yevro kursi 14.464 so'm 98 tiyin bo'lib 30 so'm 32 tiyinga arzonladi. 1 Rossiya rubli 158 so'm 51 tiyin bo'lib 13 tiyinga qimmatladi. 1 qozoq tengesi 24 so'm 78 tiyin bo'lib 10 tiyinga qimmatladi. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Manba: Markaziy bank.